Sharifni nima qilding? O'ziz tanobini tortib qo'ysin degan ekansiz-ku. Bir ikkita ishimizni ochaman dedi. Nimani ochadi? Kim ochadi? Birov kelib seni qo'lingga kishan solarmidi? Ha? Oh. O'sha qamashga ishlatilgan pulning yarmisini o'ziga bersang, jim bo'lardi-ku. U pul olmaydigan eshak-ku. U pul olmaydigan eshak bo'lsa, sen pul berolmaydigan molsan. Hozir bu dunyoda olmaydiganlar qolgan emas. Berolmaydigan lapashanglar bor, tushundingmi?